elektrolitik dissotsiyalanish 8 test p 13 bo'lgan 400 ml sulfat kislota eritmasiga qancha gramm natriy gidroksid qo'shilsa 7 ga teng bo'lgan eritma olinadi alfa 1. demak psh 7 degani neytral eritma degani p 13 bo'lgan dastlab ya'ni psh 1 bo'lgan o'shanda kislota eritmasida ya'ni 0.1 mol vodorod ioni bor degani bu yoki 10 -1 mol vodorod ioni bor degani endi vodorod ionlariga osh ionlari teng bo'lgan paytda netral eritma hosil bo'ladi oash ionlari ham 0,1 bo'lishi uchun demak natriy gidroksiddan ham 0,1 konsentratsiya bo'lishi kerak Xo'p. eritma 400 ml, ya'ni 0,4 to'rt litr nol, liter, nol mol taqsim litrga ko'paytirsam 0,04 mol OH vodorod degan 0,04 mol vodorod ioni degan. OH ham 0.04 OH mol nol to'rt nol bo'lishi kerak osh plyus natriy demak nol butun nol to'rt natriy gidroksidi qo'shsam yuz foiz alfa bir demak nol butun nol to'rt oash hosil bo'ladi demak nol mol natriyni natriy gidroksidni massasini hisoblayman qirqqa ko'paytirsam biru olti 1.6 biru olti gramm gram, d variant